Boeing 777 dvigatelining qoldiqlari shanba kuni Colorado shtatining turar joy qismiga qulab tushdi. Bu Broomfield politsiyasi tomonidan joylashtirilgan fotosuratda aniqlangan. Dvigatel bilan aniq nima sodir bo'lganligi ma'lum emas. Hech kim jabrlanmagani aytilmoqda. Plastik kartalardagi mablag' qanday qilib g'oyib bo'lib qolishi siri ma'lum bo'ldi. So'nggi paytlarda ayrim yurtdoshlarimiz tomonidan ularning plastik kartalardagi mablag' o'z-o'zidan g'oyib bo'lib qolayotgani haqida murojaatlar kelib tushayotgan edi. Uning sababi ma'lum bo'ldi. O'zbekistonda yog'och import hajmi kamaytiriladi. Yog'och sozlik sanoati xomashyo bazasini mustahkamlash va sohani yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, respublikada yog'och sozlik sohasining xomashyo bazasi mustahkamlanadi. Mebel sanoatining barcha yo'nalishlarini rivojlantirish orqali yog'och import hajmi kamaytiriladi. Qarorga muvofiq 2021-2022 yillarda qishloq xo'jaligida foydalanishdan chiqib ketgan jami 3173 gektar zaxiradagi yerlarda hamda o'rmon fondining jami 1327 gektar tog'oldi va adir yerlarda yong'oq, chinor, shumtol, qayrag'och hamda boshqa mebelbop daraxt turlari ekiladi. Prezident xalqaro minbarda o'zbek tilida nutq so'zlash niyatida. Shu yilning 22 fevral kuni Shavkat Mirzioyev Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashi yig'ilishida ishtirok etishi haqida xabar qilingan edi. Xabarlarga ko'ra, prezident tadbirda o'zbek tilida nutq so'zlash niyatida. Inson huquqlari bo'yicha asosiy global platformada ilk bor o'zbek tili yangraydi. Ta'kidlash joiz, ushbu tadbir tashkilotchilari an'anaviy ravishda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 6 rasmiy tilidan birida so'zlashishni tavsiya qildi. Eslatib o'tamiz, Prezident Shavkat Mirzioyev Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida ham o'zbek tilida nutq so'zlagan edi. Tovushdan 6 karra tez Rossiya Gremlin gipertovushli raketasini yaratyapti. Rossiya Gremlin kod nomi ostida gipertovushli boshqariluvchi yangi raketasini yaratmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, tajriba konstruktorlik ishlariga 2018 yil noyabrida start berilgan. Raketa sinovlari 2023 yilga rejalashtirilgan, uning dvigatellarini sinash esa tez orada boshlanadi. Raketaning texnik xususiyatlari sir tutilayotgan bo'lsa-da, ayrim tafsilotlari ma'lum. Xususan, hozir foydalanuvdagi X-47M2 xanjar raketalardan o'lchamlari nisbatan kichik. Aytilishicha, Gremlin 1,5 ming kilometr masofaga ucha oladi. Tezligi esa tovush tezligidan 6 karra yuqori bo'ladi. Raketa yadroviy kallaklar uchun ixtisoslashtiriladimi? Bu ma'lum emas. Dastlabki ma'lumotlarda Gremlin raketalari 5-chi avlod Su-57 qiruvchi samolyotlari uchun chiqarilishi ma'lum qilingan. Biroq ekspertlar ushbu jangovar qurol bilan Ту-22М3М бомбардимончи ҳамда Ту-95 ва Ту-160 ракета ташувчи самолётлари таъминланиши мумкинлигини ҳам истисно қилмаган. Суд Навальныйга тухмат иши бўйича ҳукм ўқиди. Tinchlik odil sudlovi Vera Akimova vatan urushi faxriysi Ignat Artemenkoga nisbatan tuhmat ishida Aleksey Navalniyni 850 ming rubl miqdorida jarimaga hukm qildi. Sud majlisi Moskvaning Babushinskiy sudida bo'lib o'tdi. Sud Navalniyning so'zlari haqoratli va tuhmat ekanini isbotladi. Akimovaga ko'ra, inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi, Yevropa konvensiyasi va mudofaa tomonidan ko'rsatilgan boshqa normalar fuqaroga bunday ma'lumotlarni tarqatish huquqini bermaydi. Uning so'zlariga ko'ra, sud jazo
tayinlaganda Navalniyning sog'ligi va uning qaramog'idagi bolalarni yumshatuvchi holat sifatida hisobga olgan. Sud shuningdek muxolifatchining ilgari sudlanganligini va ishda sud jarayonida tuhmat qilganligini ham inobatga olgan. Uning so'zlariga ko'ra, materiallar sudya va prokurorni haqorat qilish bo'yicha tekshiruv o'tkazish uchun tergov qo'mitasiga yuborilgan. Samarqandda pullarni ko'paytirib berishini aytib, fuqarolardan 22250 dollargacha pul olib, qaytarib bermagan kompaniya aniqlandi. Samarqandda bir qancha fuqarolarni aldab, ularning pullarini o'zlashtirib yuborgan kompaniya aniqlandi. Qayd etilishicha, 2019 yil oktyabr oyidan 2020 yilning sentyabr oyiga qadar Toshkent shahrida joylashgan Bitsimplex mas'uliyati cheklangan jamiyatining Samarqand filiali xodimlari fuqarolarga 1 yil mobaynida pullarni ko'paytirib olishlarini aytib, ularni ishontirgan. Kompaniyaning ofisida fuqarolarning har biridan 500 AQSh dollaridan 22250 AQSh dollarigacha bo'lgan pul mablag'larini shartnoma asosida investitsiya tariqasida qabul qilib, 2020 yilning sentyabr oyiga qadar jalb qilingan pullardan daromad tariqasida 2.5%dan 4%gacha pul mablag'larini berib kelgan. Keyinchalik olgan pul mablag'larini qaytarib bermasdan kelayotganligi aniqlandi. O'z navbatida aldanib qolgan fuqarolarning arizalariga asosan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Bitsimplex mas'uliyati cheklangan jamiyatining mansabdor shaxslariga nisbatan jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda jabrlangan fuqarolarning doirasi va ularga yetkazilgan zararni qoplashga qaratilgan tergov harakatlari olib borilmoqda. Namangan hokimi bugundan prezident holatini tanqid qilgan mahallada yashashini aytdi. Shavkat Mirzioyev 19 fevral kuni Namangan shahridagi Bunyodkor mahallasida bo'lgan va ichimlik suvi yo'q, ichki yo'llari yomon, atrof obodonlashtirilmagan hududdagi ahvolni tanqid ostiga olgandi. Namangan viloyati hokimi 20 fevraldan boshlab Namangan shahridagi Bunyodkor mahallasida istiqomat qilishini bildirdi. Shavkatjon Abdurazzoqov bu haqda mahalla aholisi bilan uchrashuvi davomida ma'lum qilgan. Har kuni shu yerda sizlarga qo'shni bo'laman. Uyim mahalla idorasining ro'parasida joylashadi. Bugun shu yerga konteyner o'rnaydi va unga viloyat hokimining uyi deb yozib qo'yiladi, dedi Shavkatjon Abdurazzoqov. Viloyat hokimligi matbuot xizmatiga ko'ra, bugun erta tongdan ushbu mahallaga yuzlab ishchi xodim va hasharchilar jalb etilgan. Shaharning chekka hududida yerlarni tekislash, elektr tarmoqlari tortish, obodonlashtirish ishlari boshlangan. Uzoq yillar davomida foydalanishda bo'lgan chiqindixona yopiladigan, mahalla idorasi esa qaytadan quriladigan bo'lgan. Shuningdek, mahallaga toza ichimlik suvi keltiriladi. Bu yer 3 gektar joyda kichik sanoat zonasi tashkil etamiz va kamida 10 ta korxona ochamiz. Buning ortidan 12 ming kishi yashaydigan mahallada 1000 nafar odam ishli bo'ladi, deydi viloyat hokimi. Eslatib o'tamiz, Shavkat Mirziyoyev 19 fevral kuni Shavkatjon Abdurazzoqovni Namangan viloyati hokimi etib tayinladi. U bungacha viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi sifatida ishlab kelayotgan edi. Shu mayli hamma narsaga man roziman. Yo'q, degan ana joyda daraxtlar yetirib, musullarni o'tirtirsa bo'ladi, mayli oqlasa bo'ladi. Nima oqlatmaysiz? Qanday odamlar bor, qanday uchrashyapsiz? Ha, tanaffuslar, xalqimiz pisan olgan. Mana masalandan mikrofonni mana mayli sotdim. Ey, vaqt kelsan mayli sot. Nima masalani berib o'tdim? Nima bu? Başarın yukarı, sen de bana şu başarın mı sen? Hani vicdan bile Mayıs'ta oturdun, gözün gibi, tamam ya ben, tamam. Sizler kaçan adamlarda dargıtma yaşıyorsan sen, iş sahip sen, turgan mısın? Sen de hakkında en kıtay karaman kubarı. Bu oynama daha yeteği barı, biznesmen şu olmanı var. Koyun lan, hiçbir kavmiyem koyun lan. Ne acaba takı var mı? Anma hıyanat. O'zing mana tushuntiraveraman gaplarni. Mana men sektor rahbarisan, bizda sektorlar, mana hamma gaplar ham bo'ladi. Viloyat prokurorining gaplari bilan mana sani ko'rinishing. Oddiy misol. Kerak emas menga bolalarni tarbiya qilishing, adashganlarni qilish. Mana bu eng katta Bunyodkor mahallasi 12 ming aholisi bor. Sayt. Ha, necha yil bo'lsan hokim bo'lasan. Mana bu xo'p, 10 oy ichida men ham rayon hokim bo'lganman. Nima 10 oy bo'lsa berib kelib, mayli hech bola qilmasa, oxlab qo'ysang bo'ladimi? İçkarısını sen tozala, Mustafa da koysan bular. Keçe yana Farhana'da içtiken sen ben yürgenim. Ha? Buna da prezident ruhsat verseniz, hakikaten abi yerde 2200 oyla var. 12800 tapanadan var. O zaman şunu diye kodutlu buluşken arayıp yalnız, rica çizgemiz. Buna da
Президент аналиги давлатib отган алоҳида қудришнинг ҳисобига анда маҳаллалар кўпди, мана ҳозир имконият туғилди ишлашга. Ан уни ҳам бир ишлаб келяман. Бу ерда ҳам иш ўрини яратиш ва бошқа масаларни ҳам хал қилятганман. Йўқ, майли. Бу ҳаммаси яхши, бу гапларни мен кўп эшитганман. Мен агар осмондан тушган президент бўлганимда сани гапинга ишонардим. Мана ўзини кўраман муҳтарим. Бу ерда Qoraqalpog'istonga ham borsang undaymiz. Qoraqalpog'istonda ham bizni mana Mo'yloqqa borib ko'rdim. Yo'q, nima yo'q, bu sani hududing-ku. Sen sektor qusan. Qanday qurilmasi sanalar qulim. Ishini qara qoldi. Rais bo'l, siz chi olangiz, siz meros qolgan ekansiz deb. Ha? Bir yil bo'lgan bo'lsa oldim, mo'min ekansiz. Ha, nima mo'min bo'lma. Hozir chiqardim, chiqardim. Ichkari endi chiqqaning uchun. Bir yil bo'lsa bo'lmaydi. Nima yo'q, ichkarida mo'min musulmon odamsizlar. Bir yildan bo'lsa yerga daraxt bor ekan, shularni ishlab ko'rsa bo'ladi. Qo'rqamanmi, issiqxona qilaman. Nima qilsam issiqxona qilib daraxt ekdagin oldin. Odamlar kelib ma'naviyat olish kerak, ma'rifat olish kerak. Men mahallaga mahsa qanday san islohotchi bo'la olasan mahallaga? Voy voy, men sizlarga katta-katta rejalar qo'yyapman. Mahalla islohotchi yumushi. Qanday islohotchi? Nimasi? Mani ishonchimda oqlab nima qilasan? Xalqni mani ishonchimda oqlash kerakmi? Sen mani vakilimsan. Senga qarab odamlar menga baho beradi. Sen qandayligingga qarab, sen o'tirgan joyingga qarab menga baho beradi. Mehmonlar kelsa nima deydi? Mana O'zbekistonni yuzi shu deydi. Mana sizlarga ishonib, balam parvoz gaplar gapiryapmiz. A nima, ko'rmadingmi Farg'onaga borganimni? Asalgina bu yerda daraxt yeb qo'ysang bo'ladi, oqlasang bo'ladi, oqladimmi, oqlasam bo'ladi. Bilasanmi, necha yil oqlab bo'lmadi? Qanday haqqim bor? Yo oylik bermayapsan.